Kim Hyok, Choi Soo Jung va boshqalar. Shahzoda Der Yanwon aniq tirik. Shunday ekan, xavotiringiz noo'rin. O'zim amaldorlar bilan maslahatlashib, qirollik saroyi vorisini sal keyinroq e'lon qilaman. Hukmdor. Chunki men qaraman. Davom eting. Kedanlar imperiyasigacha qay tarzda bordingiz? Ha, Men o'lmayman. Zot oliylari bu yoqqa yura qoling, tezroq. Qani? Shanxing, Kidan imperiyasi poytaxti. Chen Tian, Kidanlar qirolichasi. Yilu Yunsil, Kidanning 6-imperatori. Qirol hayoti evaziga ham bunga yo'l qo'ymaydi. Shuncha yillar davomida hukmdor qirolichaga bo'ysunib keldi. Nima, u endi o'zgaradi deb o'ylaysizmi, janob? Ishonchim komil endi bunday qilmaydi. Avval ham aqlsiz bo'lmagan u. Koryo Kidan urushi. Ushbu serial Megago platformasi uchun Shavik Sound studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Dildora Qahhor, muharrir Zilola Rahimova. Dublyajda artistlardan Hojakbar Komilov, Boyir Xolmirzayev, Abdulhay Otaxo'jayev, Nargiza Mirzayeva, Shahobiddin Bobonazarov va Elbek Mirzohidov ovoz berishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Ismoil Mahmudov. Rejissyor yordamchisi Barhayajon Muhammadaliyev.